Assalomu alaykum, Sharq Turkistonlik aziz qarindoshlar. Hammamizga ma'lum bo'lgandek, yaqinqi mush bir ikki buyon Yevropa Uyg'ur Akademiyasi bilan Norvegiya Uyg'ur komitetining hamkorligida dunyoning har qaysi yerlaridagi Sharq Turkistonlik qarindoshlarimizni fan texnik usulları va Sharq Turkiston milliy mustaqillik kurishiga oid bir qism ma'lumotlar bilan ta'minlash uchun naq maydon to'r leksiyalari o'rnashtirilgan edi. Hamda bu qatimqi leksiya milliy ko'rishimizningki uzun mezgillik strategiyasida fan texnikaga aloqador bo'lib, leksiya berguvchi Fransiya davlatlik fan texnika markazining tadqiqotchisi doktor Mehmet Emin Abbas efendi bo'ladi. Oldin bilan doktor Mehmet Emin Abbas efendiningki qisqa tarjimali bilan tanishib chiqaylik. Mehmet Emin Abbas efendi Urumchi shahrida tug'ilgan, 15 yoshida Şinjan Üniversiteti fan texnika sinifiga qabul qilinib, 2 yillik tayyorlik o'qishdan keyin Beijing Universiteti fizik fakultetiga qabul qilib o'qish kirgan va 26 yoshida Jungo Fanlar Akademiyasi Yuqori energiya tadqiqot institutidan doktorlik unvonini olgan. Shu yosh jihatdan ilib aytganda Mehmet Emin Abbas efendim Uyg'urlar ichidan eng yosh doktorlik unvoniga erishgan tadqiqotchilarimizdan biri hisoblanadi. İtalya ve Avustralya'da doktor tadqiqotchilari İtalya ve Avustralya'da doktor açtı tədqiqatları bilan şug'ullanib, 2013 yıldan bu yan Fransiya Davlatlik fan texnika markazining tadqiqotchisi bo'lib xizmat qilyapti. U yetakchilik qilayotgan tadqiqot guruhi Fransiyaning Bordo shahriga joylashgan bo'lib, 3 professor, 3 tadqiqotchi, 3 doktor açtı ve yana bir qancha doktor ve magistr o'quvchilaridan tarkib topgan bo'lib, organik yerim o'tkazgich materiallarining qo'llanishi ustida tadqiqot olib bormoqda. Doktor Mehmet Emin Abbas efendi yana Yevropa Uyg'ur Akademiyasining qurg'uvchilaridan biri bo'lib, mazkur akademiyaning muavin raislik vazifasini ustiga olmoqda. Hamda doktor Mehmet Emin Abbas efendini milliy ko'rishimizning uzun mezgillik strategiyasida fan texnika haqida leksiya so'zlab berishga taklif qilamiz. Qani, buyurun. Rahmat Abdulhamid. Assalomu alaykum aziz qarindoshlar. Qimmatli vaqtingizni ajratib, shu leksiyaga daxil bo'lganingizdan mamnun bo'ldim. Oldi bilan shu leksiyani o'rnashtirishga kuch qo'shgan Norvegiya Uyg'ur komitetidagi Baxtiyor qatorli qarindoshlar uchun ko'nglimdan rahmat aytaman. Undaq bo'lsa men leksiyarimni boshlay. Komitetining hamkorligida oldi bilan Hamdi bu hammamizga ma'lum, ya'ni e'tirof qilmasak bo'lmaydi. Bizning milliy ko'rishimiz nayt mushkul. Chunki hammamizga nayt kuchli bo'lgan, rayimsiz bir qari kuch bor. Demak, bu kurash cho'qim qisqa mezgillik, ham o'rta mezgillik, shundaqla uzun mezgillik strategiyalar bilan hozirlik tutilishimiz kerak. Mushu mandan elib aytgan chog'da, bo'lib uzun mezgillik strategiyada fan texnikaning roli nihoyatda muhim. Shu nuqtadan men bugungi bu leksiyamda hamda shu milliy kurashishimizning uzun mezgillik strategiyasidagi fan texnika bilan bo'lgan munosabatini sharhlab o'tishga tirishaman. Undaq bo'lganda men bu leksiyada nimalar so'zlandi degan vaqtda oldi bilan milliy kurash g'oyamiz va uning jarayoni haqida qisqacha sharhlab o'taman o'zimning tushungani bo'yicha. Undan keyin gullangan davlatlar va ularning fan texnik taraqqiyoti o'rtasidagi zich munosabatini tunishtirib, undan keyin hozirgi zamon fan texnik taraqqiyoti va uning yuzlanish ustida tunishib chiqamiz birga. Eng oxirida o'zim qo'l ishlayotgan tadqiqot temasining biri bo'lgan elastiklik elektronlik materiallar to'g'risida qisqacha tushunib o'taman. Hamda milliy kurash g'oyamiz degan vaqtda menimcha ko'p sonli qarindoshlarimiz menga o'xshash o'yda bo'lishi mumkin. Ya'ni bizning g'oyamiz erkin bo'lgan, hamma xalq barobar bo'lgan, demokratik bo'lgan va gullangan bayashat bo'lgan bir o'zimizning bir vatanida bayashat oldi yashasak deb o'ylaymiz. Menimcha bu bizning kurash g'oyamiz. Hamda bu kurashning jarayonlari bir necha jarayonlardan bisbut albatta. Birincisi xalqimizniki
azap oqibetini yenikletish. Mana bu naytimi ciddi bo'lgan bir vaziyat. Bunga nisbatan bizda naytda qisqa muddatlik bir strategiya bo'lishi kerak. Xuddi barliq qarindoshlarimiz, vatan sirtidagi qarindoshlarimiz bütün vaqtni, zehnini sarf qilib elib berayotgan faoliyatlari, masalan, leksiyalarni so'zlash, anondan keyin ijtimoiy taratqularda tashviqot elib berish, guvohliklarni berish, xalqaro medialar bilan so'zlashish, undan boshqa har qaysi davlat masalan organlardan qonun tuzishga tashabbus qilish, qonun loyihalarini chiqarish degandek nurg'un faoliyatlar bilan shug'ullanyotdi. Demak, bu nayt ciddi bo'lgan xalqimizning azab oqibatini yengillashdagi qisqa muddatli strategiyalarning bir qismi. Buni texmo kuchlantirishimizga to'g'ri keladi. Undan keyin ikkinchi qadamda bizningki bu azab oqibat balkim mushu faoliyatlar jarayonida Xitoy hukumatini yolg'iz qoldirib, ularning bizga bo'lgan bu azab oqibatini yengillatishga turtki bo'lishi mumkin. Ammo biz o'z vatanimizni qo'limizga olmag'icha bizdagi bu azab oqibat hargizmi yo'qmaydi. Shunga keyingi qadamda, ya'ni o'rta mezgilda biz vatanimizni azod qilishni bizning bir nishonimiz qilishimiz kerak. Menimcha bu cho'qim amalga oshadi. Bunga cho'qim cheksiz ishonishimiz kerak. Chunki hech qanday bir fashistik hokimiyat mangu davomlashmaydi. Cho'qim cheksiz ishonishimiz kerak. Chunki hech qanday bir fashistik hokimiyat mangu davomlashmaydi. Undaq bo'lganda, ya'ni vatan azod bo'lgandan keyin vatanni qurib chiqishga to'g'ri keldi. Ya'ni bu vatanni qurib chiqish degan vaqtimizda barliq hozirgi mavjud bo'lgan siyosiy, ijtimoiy tuzumlar tubdan o'zgartirishga to'g'ri keldi. Demak, bunga nisbatan bizda bir tayyorlik bo'lishi kerak. Ya'ni bizning eng muhim bo'lgan undan boshqa biz milliy kültürimizni, milliy tilimiz, ya'ni ana tilimizni shu vaqtgacha qo'g'dab davomlashtirib turishimizga to'g'ri keldi. Demak, bu ikkinchi bosqich, ya'ni o'rta bosqich mezgilda bizda shunga nisbatan bir o'rta mezgillik strategiya bo'lishi kerak. Undan keyin vatanni qurib chiqish yoki mustaqil qilish bilan bizning vazifamiz tamomlanmaydi. Cho'qim u vatanni bir gullangan, bir bayashat bir davlat qilib qurib chiqishga to'g'ri keladi. Demak, bu bir uzun mezgillik jarayon. Bu naytimi qiyin jarayon deb o'ylayman. Menimcha, nemishki degan vaqtimizda hozir mustaqil bo'lgan dunyodagi nurg'un davlatlarning orasida haqiqiy bayashat, gullangan davlatlarning sonini faqat barmoq bilan sanab olishimiz mumkin. Demak, shu vatanni gullantirish, ya'ni bayashat qilishdek shu uzun mezgillik bir jarayonda bu fan texnikaning roli nayt muhim bo'ladi. Ben demek keyingi leksiya jarayonlarda buni qisqacha o'zimning tunishimni tunishtirib o'taman. Undaq bo'lsa, biz haqiqiy gullangan ma'nodagi, ya'ni haqiqiy baxtlik davlatlar to'g'risida tunishib o'tsak oldi bilan bir davlatningki qudratlik yoki kuchli bo'lishi u davlatning bayashat bo'lishidan darak bermaydi. Ya'ni haqiqiy baxtlik davlat bo'lish uchun u davlatning iqtisodiy rivojlangan bo'lishi kerak. U davlatda yana farovonlik ma'lum darajada yuksalgan bo'lishi kerak. Sog'lomlik kafolatga ega bo'lgan bo'lishi kerak. U davlatda erkinlik bo'lishi kerak. Xalqlar orasida o'zaro mardlik bo'lishi kerak, hamda tiriklik tuvan darajada bo'lishi kerak. Demak, shu bir qancha nuqtalarni ko'zda chiqib turib, dunyo baxt report deyilgan bir doklad deyilgan bir tashkilot har yili dunyodagi davlatlarning baxtlik darajasi bo'yicha tizib chiqadi. Hamda shu o'lchamlar bo'yicha tizib chiqilgan davlatlarga qaraydigan bo'lsak, ko'p hollarda biz Shimoliy, O'rta va G'arbiy Yevropadagi davlatlar, shundaqla yana Yangi Zelandiya, Kanada, Avstraliya degandek davlatlarningki har doim eng oldiga tizilib turganligini ko'ramiz. Ya'ni bu davlatlarda umumiy jihatdan mayli iqtisod bo'lsin, mayli siyosiy tuzilma jihatdan bo'lsin, yaxshi bo'lgan bir tuzilma shakllangan bo'lib, bu davlatlarda odatda
xalq nisbatan baxtlik holda turmush kechirgan deb qarashga bo'ladi. Hamda shu baxtlik davlatlar bilan tizilgan baxtlik davlatlar, ya'ni oldin 10 davlat bilan biz yana bir ratga tizilgan 10 davlatni selishtirib boqaylik. Hamda bu yerdagi 10 davlat kishi beshiga naql qilg'ili bo'lgan fanga oid maqola soni. Ya'ni demakchi bo'lganim shu davlatdagi e'lon qilingan maqolalar, ya'ni saviyalik maqolalarning shu davlatlardagi kishilar aholiga bo'lgan nisbatini selishtirib tizib chiqqan vaqtimizda biz yana 10 davlatni bu yan tarafiga qo'ysak, bu oldin deb o'tgan 10 baxtli davlat bilan mana bu 10, ya'ni kishi beshiga naql qilg'ili bo'lgan fanga oid maqola soni degan 10 davlatning o'rtasida naytimi ko'p o'xshashlikning borligini bilamiz. Ya'ni 8 davlat bu tarafdagi 8 davlatda mavjud. Undan boshqa faqat buningda albatta mutlaqlik yo'q. Ya'ni Avstraliya yoki bo'lmasa Angliya degandek davlatlar bu vaqtlik 10 davlatning tarkibida bo'lmagan bilan yana keyiniga qaraydigan bo'lsak 12-chi, 13-chi davlatlarning ichida turadi. Ya'ni bu tizishdan shu narsani his qila olamizki, ya'ni bir vaqtlik davlat naytdi hamma iqtisod, siyosiy tuzilmasi naytdi yaxshi bo'lgan bir davlat bilan shu davlatdagi fan texnikaning taraqqiyotida naytdi zich munosabat bor. Endi bu yerda balkim qarindoshlarimiz deyishi mumkin, nemish bu yerda Amerika yo'q yoki bo'lmasa Xitoy yo'q degandek. Bu bir davlatningki, masalan, kishi beshiga naql qilgan bo'lgan soni degan gap, ya'ni uningdagi fan texnika taraqqiyotining zichligi deb tushunsak bo'ladi. Masalan, Amerikadek yoki bo'lmasa Xitoydek davlatlar bo'lsa, ular aholi sonining ko'p bo'lishi tufaylidan uning ustiga e'lon qilingan maqolalarning saviyasi bo'lib Xitoyda naytdi yuqori bo'lishi natayin shu sabablardan ular bu tizilishda ratga tizilmagan. Endi bu yerda buni o'tirib qo'yishimdagi maqsad nima degan vaqtimda, ya'ni baxtlik davlat bo'lish bilan shu davlatdagi fan texnikaning taraqqiyoti naytdi zich munosabatga ega. Undaq bo'lsa, bu fan texnik taraqqiyoti bilan qisqacha tanishib chiqsak, endi yaqinqi zaman davrimizda fan texnika 4 qitimliq inqilobni besib o'tdi. Tunji qitimliq inqilob sanoat inqilobi, ya'ni mashinlashish taraqqiy qilgandan keyin, mashinlashish barliqqa kelgandan keyin par mashinasi orqali keng ko'lamli ishlab chiqarish, ya'ni bizni bu yezigilik inqilobidan sanoat inqilobiga apardi. Undan keyingi 1870-yillardan keyin tokning shakllanishidan keyin biz texnik inqilobiga qadam qo'ydik. U vaqtda biz yana texmu keng ko'lamdagi ishlab chiqarishning mashinalashishni amalga oshirdik. Undan keyin telegraf, telefon degandek aloqalash vositalari maydonga keldi. 3-chi qitimliq texnik inqilobi 1940-yildagi fan inqilobi bo'lib, bu vaqtda biz haqiqiy turda bu raqamliq davrga qadam qo'ydik. Ya'ni bu vaqtda yerim o'tkazgich materiallarining taraqqiyoti bizga o'tkazgichni maydonga keltirdi. O'tkazgichdan keyin raqamlash shakllanib, nurg'un uskunlarda biz asta-asta raqamlik holat shakllanib, kompyuter yoki bo'lmasa raqamliq aloqalash vositalari shakllandi. Bu yana 1985-yildan keyingi 4-chi qitimliq texnik inqilobi, ya'ni uchur inqilobini ilib keldi. Bu vaqtda biz asosan torlashish, ya'ni internetning shakllanishi bilan barliq biz bu insoniyat, ya'ni misli ko'rilmagan darajada o'zlari bir-biriga bog'landi. Buni biz odatda 4-chi qitimliq inqilob deymiz, ya'ni uchur inqilobi. Demak, biz hozir shu 4-chi qitimliq uchur inqilobi bosqichida turyapmiz. Demak, bu davrdagi eng muhim tadqiqot taraqqiyoti va yuzlanishi qaysi degan vaqtda buning oldi bilan biz sun'iy aqlni misol qilib ko'rsatamiz. Ya'ni sun'iy aql deganimiz bu bir mashinaning o'rganishi va undan keyin bu o'rganganga asosan masalalarni hal qilishi bo'lib, endi oldi bilan bu
tunji bulup biz odatda odamlar qila oladigan ma'lum bir vazifaning o'tisidan mashinalar chiqishga uning o'tisidan chiqa olishi mumkin. Undan keyingi taraqqiyotda bo'lsa murakkab bo'lgan masalalarni hal qila oladigan mashinalar shakllandi. Undan keyingi 3-bosqichda bo'lsa biz insonlar qila olmaydigan texnik murakkab bo'lgan masalalarni hal qila oladigan bo'ladi yani bu mashinalar. Demak bu bizning turmushimizdagi barliq sohalarga taqishidi. Ya'ni ishlab chiqarishda, masalan, undan boshqa operatsiyalar deymiz, ya'ni davolashda, undan boshqa sun'iy odam a'zolari, undan boshqa yana doğrugerlik, ya'ni dorilarning layihalashi, uni misol qilib ko'rsatamiz. Yani misal qilib ko'rsatadiganimiz, masalan, iqtisod modellari yoki masalan baj modellari degandek, ya'ni eng yaxshi shaklda, eng muvofiq shaklda shu hatto ijtimoiy jamiyatdagi qurilmalarga bu sun'iy aql zo'r darajada ta'sir ko'rsatadi. Endi bu sun'iy aqlni amalga oshirish uchun ko'p sohadagi kasblar ehtiyojli bo'lamiz. Ya'ni matematika, yoki son ilmi, uçur ilmi, biyologiya, injenerlik degandek. Ya'ni qaysi sohada xizmat qilganlar bo'lsa, shu sun'iy aqlga talabda tadqiqot bilan shug'ullanadi, lekin buni haqiqiy turda amalga oshirish uchun shu barliq turlar tang kuch chiqarib taraqqiy qildirishga to'g'ri keldi. Bu demak hozirgi bizdagi eng muhim bo'lgan bir tadqiqot yuzlanishi. İkinci bir muhim tadqiqot yuzlanishi degan vaqtimizda uningda yengiladigan energiyani ko'rsatamiz. Ya'ni hozirgi insoniyat duch kelayotgan eng chong masalaning birisi yer sharining isishi, undan keyingisi muhitning bulg'anishi. Endi yer sharining isishi shu davrimizdagi nurg'un bo'lishga bo'lmaydigan nurg'un tabiiy ofatlarni keltirib chiqardi. Undan boshqa muhitning bulg'anishi yana insonlarning salomatligiga bevosita ta'sir ko'rsatdi. Demak, bu ikki tema biz hozir duch kelayotgan yoki butun xalqaro nurg'un davlatlarda eng muhim masala deb qarayotgan ikki masala bo'lib, bularni hal qilish uchun biz amaliyotda yengiladigan energiyaga zo'r darajada kuch chiqarishimiz kerak. Endi qaraydigan bo'lsak, shu hozirgi biz insoniyat ishlatayotgan barliq energiya sarfiyotininki o'tgan yili faqat 25% shu yengiladigan energiyadan kelib chiqqan. Demak, bundan keyingi taraqqiyotlarda biz amalba shu nisbatni yo'qotishga, ya'ni o'stirishga tirishimiz. Faqat quyosh energiyasini misol olgan bo'lsak, ya'ni quyoshninki bizning shu yer shariga tushgandagi 1 soat tushgan energiyaning umumiy miqdori faqat 1 soat tushgan miqdori, ya'ni shu barliq insoniyatninki 1 yilda sarf qilgan barliq energiyasidan ko'p bo'ladi. Demak, bu quyosh energiyasiga o'xshash, mayli shamol energiyasi bo'lsin, to'lqin energiyasi bo'lsin degandek shu yengiladigan energiyalar bizningki shu keyingi 10-20 yoki 100 yil ichida shu yer sharining isishi va muhit masalasini hal qilishimizda nihoyatda muhim rol o'ynaydi. Hamda bu yengiladigan energiyada yana nurg'un kasblar, ya'ni fizika, ekologiya, injenerlik, ximiya, geologiya va havo ilmi degandek shu har qaysi sohalar taqishidi. Ya'ni shu har qaysi sohada xizmat qilayotgan kishilar shu tarafda kuch chiqarib tadqiqot bilan shug'ullanadi. Undan keyingi 3-cho'ng tadqiqot fan-texnika taraqqiyoti gen injenerligi. Biz bu asrni nurg'un kishilar yana biologiya davrimi deb ataydi, biologiya asri deb ataydi. Demak, bu gen injenerligi odatda biz insonlarninki insonlar emas, barliq biologiyalik jonliqlarninki eng tubki qurilmasi gendan tarkib topgan. Ya'ni bu genni o'zgartirish orqali biz shu biologiyalik jonliqninki xususiyatini o'zgartira olamiz. Demak,
bu bizge natunuş emas. Masalan biz geni özgertilgen yezigilik materyallarını bilimiz. Meyveler, meyveçiveler yoki ko'ktatlar degandek. Ondan başqa mesela geni özgertilgen biyologiyalik materyallar buldu. Yani ularninki xususiyetini biyologiyalik materyallarına ait yumşak buldu. Keyin asta-asta ularni texmi qattiq qiladigan, yani o'zimizning ehtiyojliq bo'lgan shaklda o'zgartkili bo'ladi. Undan boshqa bioenergiyasi bo'lsin, yoki bo'lmasa masalan animal model deymiz, yani hayvanlar modeli, yani ularning genini o'zgartirishi orqali odamlarga texmi yaqin qilib, ularni tajriba qilib masalan ishlayotgan vaqtda odamlarga bo'lgan o'xshashlikni yuqori ko'tarishga bo'ladi. Undan boshqa dorigarlik, dorilar bo'lib, vaksinlarning taraqqiyotida shu gen injenerligi nihoyatda muhim rol o'ynaydi. Undan boshqa yana masalan gen bo'yicha davolash, ya'ni nurg'un irsiyat xarakterlik kasalliklarni odatda davolash uchun uniki gen injenerlar orqali davolash yana nihoyatda muhim bir soha bo'lib hisoblanadi. Bu 3 cho'ng tipdagi taraqqiyotlardan boshqa yana nurg'un boshqa tadqiqot yo'nalishlari bor. Hozir bizning davrimizda bulardan bir qancha misolni ilib ko'rsatib o'taman. Birisi masalan drone deymiz, odatda metal deb oldim. Bu yerda buni balkim ko'p sondagilarimiz bilimiz, yani armiya sohasida ko'p ishlatildi, lekin bu yani bizningki turmushimizdami asta-asta ko'p darajada qo'llanildi. Masalan yezigilik bo'lsin, yoki bo'lmasa geologiya sohasi bo'lsin, materiallarni to'shish, hatto yaqin kelgusida odamlarni to'shishgacha nurg'un sohalarda qo'llanish ehtimoli bor. Demak, bu bir muhim bir tadqiqot yo'nalishi. Ondan başqa üç boşluq basımçılığı deymiz. Bumu hamda hozir o'zimizga ehtiyojli bo'lgan nurg'un narsalarni bevosita besib chiqish ehtimolini shakllantirdi. Ya'ni uni maxsus buyurtib qilg'izish ehtimolimi qolmadi desak bo'ladi. Hatto uch boshliq bosimchiligi bilan adam a'zolari, masalan sun'iy yuraklarni besib chiqargan tadqiqotlar bor. Ondan başqa biyologiyada bo'libmi sun'iy a'zolarni yasab chiqish, ya'ni odamning shu muvofiq kelgan, haqiqiy muvofiq kelgan o'z badanidan keltirib chiqarilgan a'zolar, masalan mayli qo'l hujayra tadqiqoti degandek shu xil tadqiqotlar bilan sun'iy a'zolarni yasash, bu yana bir muhim tadqiqot yo'nalishi. Yana bir tadqiqot yo'nalishi to'rlashgan narsalar, ya'ni demakchi barliq uskunlar, asboblar yoki biz qo'llanayotgan narsalarning hammasini o'zaro to'rlashtirish orqali mayli energiya jihatdan bo'lsin yoki qulaylik jihatlarda bo'lsin, nihoyatda muvofiq bo'lgan shaklda tanishishni maqsad qildi. Bu masalan asta-asta masalan aqliy uy deymiz yoki aqlli shahar, aqlli uy degandek, ya'ni hamma energiya yoki boshqa jihatlarda tabiatda hammadan muvofiq bo'lgan jihat ehtiyoj tufaylidan shu xil tadqiqot yo'nalishi bor. Ondan başqa yana yangi materiallar. Endi yangi materiallar azaldan, chunki materiallar barliq texnikaninki asos bo'lganligi uchun yangi materiallar taraqqiyoti har vaqt bizningki bu barliq tadqiqot texnik tadqiqotida muhim rol o'ynab kelyapti. Endi tuvanda men qisqacha biz tadqiqot ilib berayotgan yangi material ustida to'xtalib o'taman. Endi biz bilimiz, yerim o'tkazgich materiallari shu fan tadqiqot texnik taraqqiyotida nihoyat hal qilg'uchi rol o'ynagan. Masalan biz Amerikadagi San Fransisko'ningki qo'ltiq rayonini odatda Silicon Valley, ya'ni Kremniy jilg'asi deb ataydi. Bu yerda dunyodagi eng donliq fan tadqiqot shirkatlari eng zich o'rnashgan.
bu yanan tuyuq endi Silicon Valley yoki Kremniy jilg'isi deb atalib qilishi tuyuqsiz tasadduqiylik emas. Amaliyotda shu 3-chi va 4-chi qitimliq texnik inqilobininki asosiy ya'ni shu yerim o'tkazgich materiali bo'libmi silikon ya'ni kremniydan shakllangan biz hozir ko'rayotgan barliq elektrli uskunlar yoki aloqalash vositalarininki eng asosiy materyali silikondan tarkib topgan bo'ladi. Endi bu kremniy odatda biz yuqori temperaturada kristal shaklga aylantirishga to'g'ri keldi. Demak, bu inorganik material bo'lg'achqa u chirik bo'ladi. Ya'ni biz bilamiz elektrlik materiallarni biz sundirib olsak, sunib ketsa qayta ishlatgili bo'lmaydi. Bu uningki shu kristallik xususiyatidan kelib chiqqan. Undan boshqa BMda o'tganimdek, u yuqori temperaturada bartaraf qilingan bo'lganligi uchun uningga ketadigan energiya sarfiyati yuqori. Andaq bo'lsa, shu yerim o'tkazgich materialni yoki silikon bo'lsin yoki boshqa yerim o'tkazgich materiallarni o'rniga yangi materiallarni qo'llangan bo'ladi. Ya'ni energiya sarfiyati tuvan bo'lgan yoki chirik bo'lmagan, ya'ni sunib ketmaydi. Undaq ehtimollik bor. Ya'ni biz buni yaqinqi 20-30 yillarda tadqiq qilinib kelyapti. Buni biz odatda organik yerim o'tkazgich materiallar deb ataymiz. Bular odatda kichik molekulalar yoki bo'lmasa polimerlardan tarkib topgan bo'ldi. Bu molekulalarningki bu ximiyalik moddalarning bir alayligi ular zararlarni o'tkaza oladi. Ya'ni ularning yerim o'tkazgichlik xususiyati bo'ladi. Bularning bir ortiqchiligi bizning tanlash fursatimiz ko'p. Mesela inorganik materyallarda, mesela yerim o'tkazgich materiallarning soni cheklik, silikon yoki germanium degandek. Lekin bu ximiyalik moddalarni biz xohlaganda ximiyalik reaksiyalar orqali o'zgartira olamiz. Ko'p darajada tanlash fursatimiz bo'ladi. Ikkinchi bir alayligi bo'lsa, bularningki biz xususiyatini o'zgartirish oson. Ya'ni biz ularning ximiyalik qurilmasini o'zgartirish yoki tangshash orqali biz uningki fizikalik xususiyatini o'zgartira olamiz. Masalan, oddiy shu molekulni misolga olsak, ximiyalik bog'larni o'zgartirish yoki yandagi qurilmasini qo'shish orqali biz uningki nur chiqarishini yoki ko'k nur yoki yeshil nur yoki qizil nur chiqadigan holatga keltira olamiz. Demak, bu materiallar molekul yoki bo'lmasa polimerdan tarkib topganligi uchun ularni suyuqlikda bartaraf qilg'ili bo'ldi. Ya'ni suyuqlikda bartaraf qilg'ili bo'ldi degan gap xuddi biz gazetlarni yoki gazet jurnallarni besib chiqargandek ularni besib chiqara olamiz. Demak, bularni ishlab chiqarish oson, ya'ni yuqori temperatura talab qilmaydi. Undan boshqa yuqori energiya talab qilmagandan keyin bularning tanarximi nisbatan tuvan bo'ladi. Undan boshqa ular albatta yenik, elib yurishga atlik bo'ladi. Ularning elastiklik xususiyatiga ega bo'ladi, ya'ni sunib ketmaydi. Undan boshqa yana cho'ng yuz uskunlarni ular orqali yasig'ili bo'ldi. Yerim o'tkazgich material bo'lgandan keyin, masalan, quyosh batareyasi bo'lsin, yoki bo'lmasa nur chiqaradigan material bo'lsin, yoki bo'lmasa o'tkazgich bo'lsin, shu yoki nur sezgich bo'lsin, demak, shu har qaysi sohalarda qo'llaniladi bo'ladi. Endi bizning shu tadqiqot o'rnimizda shu har qaysi sohalarda tadqiqot olib boramiz, ya'ni quyosh batareyasi, organik o'tkazgich, organik nur sezgich degandek, hamda men faqat misol sifatida bir tadqiqot temamizni so'zlab o'taman. Bu hisobda o'tkazgich taqishidir. Hamda o'tkazgichni ko'p sondagilarimiz bilishi mumkin. Bu elektronlik uskunlarningki eng asosiy. Masalan, kompyuterdagi markaziy kontrollovich odatda 1 milliondan ortiq 1 milliard, necha milliarddan desa 1 milliarddan ortiq shu o'tkazgichdan tarkib topgan bo'ldi. Ondan başqa məsələn, yapılaq ekranlarda hər bir pikseldə birdən o'tkazgich kontrol qildi. Ya'ni sezgichlar bor, ularni shu o'tkazgichni asos qiladi. Endi bizning qildigan bir alaydiroq
uskunimiz odatda nur chiqindigan o'tkazgich hamda bu nur chiqindigan o'tkazgichniki ham o'tkazgichlik xususiyati ham nur chiqarish xususiyati bor. Endi bu yaqinqi mezgillarda muhim bir mesele, ya'ni hal qilishga to'g'ri kelayotgan bir masala, ya'ni nur chiqarishdagi tok besimini tuvaltish masalasi. Endi bu bizning tadqiqotimizda biz shu kichik molekula bilan polimerni aralashtirish orqali shu nur chiqarish tok besimini masalan 30 voltdan tezda 2 voltga tushadi. Undan boshqa barliq optik xususiyatlarni eshitmadi. Demek bu tadqiqotimiz Applied Physics Letters deymiz. Qo'nishdan fizika jurnalda e'lon qilindi. Undan boshqa yana u to'g'risida maxsus xabar berildi. Yani nur chiqadigan o'tkazgich amaliy qo'llanishga yaqinlashdi degan ma'noda. Hamda bu temani, bu tadqiqotni misol keltirishimdagi bir maqsad yoki ahamiyat bo'lsa, chunki bu ishni biz Abdulaziz inimiz, ya'ni Uyg'ur doktorashti bo'lib xizmat qilayotgan bizning tajribaxonamizda shu inimiz bilan birga vujudga chiqardik. Endi keyingi bosqichda biz tok qo'zg'algan elastik lazerni amalga oshirishga tirishyapmiz. Hamda bu bizning sohalimizdagi eng hal bo'lmay kelayotgan bir masala. Gerçi odatda nurda qo'zg'algan elastik lazer mavjud, masalan bu yerda ko'rganimizdek, lekin tokda qo'zg'algan elastik lazer mavjud emas. Agar uni ishga oshirsak, biz bu yerda ko'rayotgan masalan tokda qo'zg'algan inorganik lazerlarni o'rnini olalaydi, ham nurg'un ko'p sohalarda qo'llana oladi. Undan boshqa yana bir tadqiqot temamiz qilmoqchi bo'lgan organik elektroximiyalik o'tkazgich deymiz. Bu xil o'tkazgich yana biologiya sohasida ko'p qo'llana oladi. Ya'ni bu tadqiqot temamizda biz biologiya tadqiqotchilari bilan birga xizmat qilamiz. Ya'ni bu tadqiqotimizda masalan nervlarninki elektrlik funksiyalarini tadqiq qilish ehtimoli bor. Chunki bu organik materiallarni odatda biologiyalik materiallar bilan mos keladi. Ya'ni ularga loyiq bo'lgan biologiyalik sistemlarni tadqiq qilishga muvofiq bo'lganligi uchun bu bizning yana bir kelgusidagi tadqiqot temamizdan birisi. Shuni bilan men qisqacha yig'incha qilsam bugungi leksiyalarni, ya'ni bu leksiya orqali demoqchi bo'lganim, bizning fan texnik taraqqiyot deganda bu gullangan bir davlat barpo qilishning asosi. Shu sababdan biz qisqa va o'rta mezgillik strategiya bilan tang bu uzun mezgillik strategiyaga ahamiyat berishimiz zarur. Demak, o'zimiz va keyingi avlodlarimizdan turkumlab fan texnik xodimlari yetishib chiqishi kerak. Diqqat berganlarga ko'p rahmat.